5-chi sinfman hali. Yosh bolaman. Matematikani yaxshi bilmayman. Kimyo endi bilas qanaqa qiyin fanligi. Akajonim boshladilar ta'lim berishdi. Chunki 8 sinfda ustozimdan ta'lim olib kelardilar, ancha yaxshi bilardilar. Dastlab tushunchalarini berish boshlagandilar. Birinchi matematika o'tadi. Esimdan hech chiqmaydi. Tushuntirib turgandilar. 1 taqsim 2 plus 2 taqsim 3. Rosa tushuntirdilar-da. Umuman tushunmadim. Aka tushunmadim. Yana tushundirdilar, tushunmadim. Bir 5 marta tushuntirdilar. Xolam kelib qoldilar uyga. Onam bilan gaplashib turibdilar. Xolam tushunoldilar-da. Tushuntiraverganlardan tushuntiraverganlar, xolam tushunoldilar. Xolam matematik emas, bu sohada hech aloqasi yo'q. Keyin xolajonim tushuntirishga qo'shilib ketdilar. Siqilib ketdim. Akamga aytdim, baribir tushunmadim. Akam aytdilar, bori mohiyatini ham tushunmading deb ketdilar. Xafa bo'ldim. Dadam eshitdi bu gapni, onam eshitdilar, siqildilar. Nimaga Doniyorimiz bunaqa? Bir kun uyga kirar ekanman, eshikni ochib kiraman, o'zi gap poylash xarakterimda yo'q. Gap nima haqida ketadigan eshitib qoldim. Dadam bilan onam yig'lashtirardilar. Dadajonim aytardilar, bu Doniyoring nima qilamiz? Akasi zo'r o'qiydi, ukasi ancha o'tkir, xudo xolisi yaxshi bo'lib ketadi, yosh bola bo'lsa ham. Buningni akasi o'qiyotgan iqtidorli bolalar maktabiga o'qishga kirgizishimiz kerak. Onam aytadilar, yo'q, u yoqda imtihon qabul, imtihon bilan oladik. Biologiyadan, ya'ni botanikadan, matematikadan ona tilini imtihon. Buni o'z o'tolmaydi. Dadam aytdilarki, endi eplaysan. Botanikani bugundan boshlab o'qitasan. Eshitgan meni, sekin chiqib ketdim. Onam chaqirdilar, Doniyorjon, kel botanika o'qiymiz dedilar. Birinchi mavsum berdilar. O'qib tur, men so'rayman dedilar. Mana ona shunaqa bo'ladi dedi. O'zi umuman boshqa soha, lekin botanikani men bilan qo'shib o'qiydilar. Onajonim botanikani o'qishni boshladilar. Botanik kitobini o'zlari o'qib qo'yganlar, menga o'qidilar. O'qidim, hech narsa esimda qolmadi. Umuman tushunmadim. Aytib berdilar, aytib bera olmadim. Keyin onam nima qilsam ekan dedilar-da, ertak qilib o'qib berishni boshladilar. Aniq esimda, quloqimda hali ham jaranglab turadi bu narsalar. Dunyodagi eng yirik gul Rafflesia arnoldi deb ataladi. U 1818-yilda kashf qilingan. Sumatra orollarida topilgan. Mana shunaqa ketaveradi. Keyin eshitganimni gapirib berishni sal bal o'rgandim. Lekin baribir bo'lmadi. 4 ta mavzu o'qidim, 5 ta mavzu o'qidim, birinchi esimdan chiqib qoladi. Imtihonga kam vaqt qolgan. Bir kun kirdim, onajonim xonalariga kirsam, onajonim duo qilib turardilar. Duolarning mazmuni mana shunaqa edi. Buni umrimni oxirigacha unutmaymanda. Aytardilar, yo Robbiy, yo Robbiy. Akasi zo'r o'qiydi, Doniyorjonimni ilmini ziyoda qil. Bu ketishda ummatdan orqada qolib ketadi dedilar. Ummatdan orqada qolib ketadi, hammani orqa oyoq bo'lib ketmasin. Ilmini ziyoda qildirdilar. Shunaqa narsalar bo'lgan, chiqib ketdim. Ko'zlarim, yoshlarim kelib ketdi. Bir kun o'tdi. Shunda kitob o'qisam tushunayapman, Temur aka. Har qanaqa masalani shunda o'qib yetib ketyapman-da. Onaning duosi katta narsa-da. O'sha teng kasrlarni akam yarimta tushuntirsa oladigan bo'lib qoldim. O'sha bilasizmi nimalar bo'ldi? Hech kim menga yeta olmay qoldi. O'sha sizga boya aytib bergan muvaffaqiyatlarim hammasi qayerdan kelganini bildingiz shekilli. Bu men zo'rligimdan emas. Ota-onam shunaqa narsalar berdiki, hech kim yeta olmay qoldi. Allohga hamdlar bo'lsin. Hozir bugungi suhbatda balki menda ba'zi yaxshi narsalarni ko'rarsiz. Yutuqlarimni ko'rarsiz-da, o'ylarsiz, bu Doniyorga nimalar qildi ekan? Yo'q. Nima ko'rsangiz, otamdan, onamdan, ustozlarimdan. Nima yomonni, men shuncha yomonni ko'rsangiz ham, hammasi o'zimdan, o'zimning nafsimni dangasaligidan. Osmondagi bolalar.